O'sha kuni kechasi Makkaning issig'i bosilgan edi. Dushanba kechasi, milodiy 571-yil sanasi. Makkaning sokin ko'chalari insoniyat tarixidagi eng buyuk hodisaga guvoh bo'lish arafasida edi. Abdul Muttalib ushbu lahzalarni anchadan beri kutardi. Nihoyat xushxabar keltirildi. Omina chaqaloqni dunyoga keltirdi. Yuragi hayajonga to'ldi. O'g'li Abdulloh vafotidan keyin kelini Omini ko'tarib yurgan nabirasiga nisbatan muhabbati kundan kunga oshib bormoqda edi. O'sha kechani tasavvur qiling. Abdul Muttalib uyga yugurdi. Endigina tug'ilgan nabirasini qo'liga oladi-da, Ka'ba tomon yurib boradi. Robbisiga shukronalar aytadi, unga hamd aytadi va bolaga Muhammad deb ism qo'yadi. Nega aynan shu ismni qo'ydingiz? Chunki uni Alloh va odamlar maqtashini istayman. Bu ism Ominaga tushida bashorat bo'lgan edi. Buni Abdul Muttalibga aytishi bilan u ham chaqaloqqa shu ismni berishga qaror qildi. Turmush o'rtog'i Abdullohdan qolgan yodgorlik Ominaga o'zgacha xotirjamlik berdi. U paytlari Makkada chaqaloqlarni sut onalarga topshirish odat edi. Chaqaloqlarni emizib g'amxo'rlik qiladigan onalar. Bu bilan chaqaloqlar Makkaning jaziramasidan uzoqda bo'lishardi. Albatta, ona uchun chaqaloqdan ajralish juda qiyin holatdir. Ammo buning ikki muhim sababi bor edi. Birinchisi, bolaning sog'lig'i uchun. Aytganimizdek, Makka iqlimi chaqaloqlar uchun mos emasdi. Ikkinchi sabab esa bolakayning tili ravon bo'lishi, nutqi go'zal bo'lishi uchun edi. U paytlari notiqlik va go'zal so'zlash arab jamiyatida asosiy o'rinda turardi. Chaqaloqlar Banu Sa'd yurtiga yuborilardi. U yerda ular cho'l va ochiq tekisliklarda erkin o'sib ulg'ayishlari va arab tilini sof, eng go'zal shaklda o'rganishlari mumkin edi. Sut onalar odatda badavlat va aslzoda xonadonlar chaqaloqlarni qidirib yurishardi. Bu orqali bolaning oilasi bilan qalin aloqalar qurilishi mumkin edi. Bolaning otasi tiriklik chog'ida ulardan mehr muruvvat olishlari mumkin edi. Muhammad alayhissalom ham taniqli oiladan edilar. Bobosi Abdul Muttalib Makkaning sayyidi edi, ammo qarib qolgandi. Otalari esa Muhammad tug'ilmasidan avval o'tib ketgan edi. Yetim bo'lganliklari sabab sut onalarning hech biri uni asrab olishni istamasdi. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Nahotki hech kim ularni olmasa, jazirama issiq shaharda ulg'ayadilarmi? Omina chorasiz qolgandi. Sut onalar chaqaloqlarni olib birma-bir Makkani tark etishini kuzatib turardi. Bu orada Halima va eri Xoris boshqalardan kechroq yetib keldilar. Hayvoni zaif bo'lganidan navbatma-navbat minib kelishardi. Shu sabab ulgurib kela olishmadi. Halima tinmay qidirdi. Makkada unga chaqalog'ini beruvchilar topilmadi. Shuncha qiyinchilik bilan kelganining ustiga quruq qo'l bilan qaytib ketishi kerak bo'ldi. Ularning yurtida ham ocharchilik hukm surardi. O'zlarini qornini to'ydirishga ham qiynalishardi. Birin ustun kelgan mana shu qiyinchiliklar sabab g'amgin edi. Mana shu o'y-fikrlar bilan yurar ekan, bir kishiga duch keldi. Bu Abdul Muttalib edi. Biroz gaplashgach, u nabirasining holati haqida gapirdi. Halima erining fikrini bilmoqchi bo'ldi. Bu yerdan chaqaloq topa olmadim. Boshqalarni oldiga quruq qo'l bilan qaytishni istamayman. Uni olib ketsak ham bo'laveradi. Balki Alloh u sabab bizga ham ko'p yaxshilik va baraka berar. Halimaning ko'z o'ngida kutilmagan darajada katta yaxshiliklar namoyon bo'ldi. Ammo Halima qanday bebaho xazinani topib olganini o'zi ham bilmasdi. Boshqa tomondan Ominaning holatini tasavvur qiling. Turmush o'rtog'idan ayrilib bo'lgan. Chaqaloqni otasiga ko'rsata olmadi. Bu ham yetmaganidek, endi o'z bolasidan ajralishiga to'g'ri keldi. Boshqa iloji ham yo'q edi-da. Ko'zlarida yosh bilan Abdullohdan qolgan yodgorlik Muhammadni Halimaga topshirdi. O'g'lidan juda uzoq vaqt olisda yashashi kerak edi. Uni na hidlay olardi, na bag'riga bosa olardi. Birinchi qadamlarni ham ko'rmasdi. Ilk gapirishni ham eshita olmasdi. Ona uchun o'z bolasidan bir soat yiroqda bo'lish juda og'irdir. Ammo farzandining kelajagi uchun undan ajralishga rozi bo'ldi. Yuragi parchalansa ham. Halima va uning oilasi uchun yangi hayot boshlanish arafasida edi. Payg'ambarimiz alayhissalom kelishlari bilan uylari ne'matga va barakaga to'ldi. Ishonib bo'lmas ishlar sodir bo'ldi. Qari va zaif hayvonlari to'satdan kuchga to'lib tez chopa boshladi.
Halimaga ko'p ham sut kelmasdi. Payg'ambar alayhissalomning emizishlari bilanoq uning suti buloqdek oqib kela boshladi. O'zining chaqalog'i Abdulloh ochlikdan juda ko'p yig'lardi. Payg'ambar alayhissalom bilan birga emizganda esa u ham jim bo'lardi. Adirlardagi qurg'oqchilik sabab yemoqqa o't topa olmay och qaytadigan chorvalari esa qorni to'yib qaytib ko'p sut beradigan bo'ldi. Uylari barakaga to'ldi. Boshqa oilalar esa ocharchilikdan sillasi qururdi. Bu davrda payg'ambar alayhissalom ham jismoniy, ham aqliy, ham ruhiy barkamol ulg'aydilar. Nihoyat 4 yil ham o'tdi. Qaytish vaqti yetgandi. Payg'ambar alayhissalomni o'z onasiga qaytarish lozim. Halimaning ko'zlarida yosh, undan ayrilgisi kelmas edi. Uni bag'riga bosib qayta-qayta o'pardi, lekin boshqa chorasi yo'q edi. Uzoq yillik ayriliqdan so'ng Omina o'z o'g'li bilan yana ko'rishdi. Qachonki uning qo'lidan tutaman desa, doim yonida bo'lardi. Bir-birlarini qattiq quchoqlashdi, xuddi ayriliqdagi har bir kun uchun quchoqlagandek. Boshqa ajralishni istashmasdi. Qayta birlashish onaning qalbidagi jarohatga da'vo bo'ldi. Yana 1,5 yil birga yashaganlardan so'ng ular Madinaga, otasining qabrini ziyorat qilish uchun yo'l oldilar. Qabrga borganlarida Ominaning ko'zlarida qayg'u uyg'ondi. Uning ongi va qalbi turmush o'rtog'i bilan o'tkazgan kunlarning sog'inchi bilan to'lgandi. Erini xuddi hozir yo'qotgandek yig'lashni boshladi. Allohning payg'ambari yetim bo'lib tug'ildi. Tug'ilganlarida otalari o'lgan edi. Dunyoga kelib, ota mehrini ko'rmadilar. Jajji qo'lchalari bilan otasining qo'lidan tutishni istardilar, lekin otalari yo'q edi. Ana shu lahzada ular ham otasining yo'qligini his qildilar. Ayni vaqtda onalarning qiynalishiga chiday olmasdilar. Ikkisi ham birgalashib yig'lashdi. Hech bo'lmasa, onasining hayotligi bolaga taskin berardi. Ammo Omina uchun dunyodan o'tish vaqti yaqin qolgandi. Tez orada erining oldiga boradi. O'g'li bilan diydorlashuvi uzoqqa cho'zilmadi. Makka ga qaytar ekanlar, Omina betob bo'lib qoldi. Allohning payg'ambari o'shanda 6 yoshda edilar xolos. Avvo degan joyga yetganlarida Ominaning betobligi qattiqlashdi, qattiq azob chekardi. Unga 2 narsa ko'p azob berardi. Bolasini foniy dunyoda yolg'iz qoldirish va mana shunday yosh holida ham otadan, ham onadan judo bo'lishlarini o'ylab siqilardi. O'lim soati yaqinlasharkan farzandiga so'nggi bor qaradi. Uning yuzidagi nigohni so'z bilan ifodalash mushkul. O'limidan biroz avval ushbu so'zlarni aytdi. Har bir jon o'lim topadi, yangi narsa eskiradi. Yoshi o'tganlar kun kelib vafot etishadi. Dunyoda hamma narsa vaqtincha va kun kelib tugaydi. Ha, men ham o'laman. Ammo ismim odamlar yodida qoladi. Chunki men solih va pok farzandni dunyoga keltirdim, u meni yaxshilik bilan eslaydi. Birozdan so'ng uning ovozi to'xtadi. Tanasi esa jonsiz qoldi. Payg'ambar alayhissalom esa ko'zlarida yosh bilan qoldilar. Qalblari kuchli og'riqdan azob chekardi. Otasining qabrini ziyorat qilish bilan boshlangan safar onalardan judo bo'lish bilan tugadi. Otasidan judo bo'lgandan so'ng onalarni ham yo'qotdilar. O'sha so'zlar payg'ambarning quloqlarida qancha vaqt jarangladi ekan. Boshqa bolalar ona deganida u kishi yerga qarab turardilar. Yosh to'la ko'zlarda bu bolakay o'z onasining so'nggi damlarini eslardi. O'shanda uning enagasi Ummu Ayman yonida bo'lib, jajji Muhammad alayhissalomni tinchlantirib, ko'z yoshlarini artdi. O'sha kundan boshlab u doim uning yonida turdi. Onasining o'rnini bosish uchun qo'lidan kelganini qildi. To 25 yoshga yetib uylanmagunlaricha yonida bo'lib xizmatini qildi. Islomga da'vat boshlanganda Ummu Ayman din uchun buyuk ishlar qilishda ikkilanmadi. Ummu Aymanning payg'ambarimiz hayotidagi o'rni shunchalik muhim ediki, u unga shunday onalik mehr muhabbatini ko'rsatar ediki, keyinchalik payg'ambarimiz shunday derdi: "U mening onamdan keyingi onam." Makka ga qaytishgach, bobolari Abdul Muttallib o'z qaramog'iga oldi. Doim yonida olib yurardi. Nabirasi yonida bo'lmaguncha hech nima yemasdi.
Abdul Muttallib qabila sayyidi bo'lgani sabab uning o'rindig'i Ka'ba ro'parasida joylashgan edi. U yerga o'z o'g'illarining ham o'tirishi mumkin emasdi, ammo 6 yoshli nabirasi Muhammad o'tirardi. Undan boshqa hech kimga ruxsat bermagandi. Muhammadni boshqalar to'xtatishsa, u shunday derdi: O'g'limni tinch qo'ying. Allohga qasamki, kun kelib uning nomi sharaf bilan tilga olinajak. Yoshligidan bobosi Makkani qanday muhofaza qilishini ko'rdi. Bolalikda ko'rganlari u kishini sardor bo'lishga tayyorladi. Ba'zida Abdul Muttallib unga ma'lum vazifalarni berib turardi. Nabiraning bobosiga hurmati baland edi. Boboning esa nabirasiga bo'lgan mehri baland edi. Ular juda yaqin edilar. Ammo bu aloqa uzoq davom etmadi. 2 yil o'tib bobolaridan ham judo bo'ldilar. Kimga bog'lanib qolsalar, Alloh ularni birma-bir olib qo'yardi. Go'yo faqat menga suyan degandek. Hayotlari davomida juda ko'plab yaqinlarini yo'qotadilar. Tirikliklaridayoq 7 ta farzandlarining 6 tasidan judo bo'ldilar. Ushbu turkum videolarimiz davomida u zotning tuganmas qiyinchiliklarga duch kelganiga guvoh bo'lasiz. Mana shu turli qiyinchiliklar sabab ummatning boshiga kelishi mumkin bo'lgan har qanday qiyinchilikni tushunishlari oson bo'ldi. Shu orqali u kishi bizlarga eng yaxshi ustoz bo'ldilar. Agar u kishi yengil hayot kechirib, Alloh unga hech qanday sinov bermaganida, qanday qilib bizlarga o'rnak bo'la olar edilar? Yoshligida atrofdagi odamlardan olgan barcha mehr, shafqat va muhabbat quyoshning turli oynalardagi aksiga o'xshar edi. Ammo muruvvatning asl egasi Alloh o'sha oynalarni birma-bir olib qo'yardi. Ya'ni u kishi yaqinlardan birma-bir judo bo'layotgan edi. Bu bilan Alloh unga rahm shafqatning asl manbasini ko'rsatdi va har bir ne'mat faqat undan kelishini o'rgatdi. Ya'ni faqat Alloh abadiydir. Agar istasa insonlarga ham abadiylik berishi mumkin. Agar u istasa bir-biridan judo bo'lganlar abadiy bo'lgan jannatda qayta uchrashishlari mumkin. Bu bilan Alloh u kishiga keyinchalik ayon bo'ladigan qiyomatga bo'lgan iymonining poydevorini yaratdi. Payg'ambar alayhissalomning yosh chog'larida mana shuncha qiyinchilikdan o'tganlari haqida o'ylasangiz hayratda qolasiz. Hayotlarining har bir lahzasi Alloh tomonidan reja qilingan. Alloh tomonidan berilgan har bir sinov va qiyinchilik u zotning barkamol bo'lishida katta o'rin egalladi. Chunki kelajakda u kishiga juda og'ir mas'uliyat topshirilardi. Chaqaloqliklardan boshlab o'z shahridan uzoqda o'sib ulg'aydilar. Shu sabab ruhiyatlari tetik edi. Jismonan baquvvat bo'lib, so'zlashlari ham juda go'zal edi. Endi ko'chib o'tadigan uylarni hisobga olsak, u zot balog'atga yetgunlaricha 5 xil uyda yashab katta bo'ladilar. Mana shu orqali u kishi har xil odamlar bilan yashashni o'rgandilar. Bobolari bilan yashaganlarida shahar qanday idora qilinishini ko'rdilar. Ota-onalari bo'lmasa ham u kishini 3 xil ona va 3 xil ota tarbiya qildi. Har birlari o'zlariga xos xulq advorga ega edi. O'z onalaridan tashqari sut onalari Halima, ota sifatida esa uning eri Xoris. Enagalari Ummu Ayman o'ziga xos tarzda onalik mehrini ko'rsatgan bo'lsa, bobolari Abdul Muttallib boshqacha tarzda ota bo'ldilar. Nihoyat amakilari Abu Tolib u zotni o'z qaramog'iga oldilar. Uning ayoli Fatima ham payg'ambarimizga o'z farzandlariga ko'rsatgan mehrini ko'rsatdi. Hammalarni teng ko'rdi. U kishiga shunchalar ko'p mehr muruvvat ko'rsatilar ediki, keyinchalik u zotning ularning har birini